Dunyoga keldingmi, yashashing kerak. Yashashga sabab ham asli tug'ilish. Ey inson, umrni qilmanglar ermak. Peshonada bitilgan har kimga o'lish. U dunyo azobin bilmaysiz sizlar. O'zim ham ko'rmadim aslida borib. Savoblar bajarsak hayotda bizlar qutulamiz, Qur'onda qo'yilgan yozib. Avvalo qiyomat kuni Allohim hammadan omonatin qaytib olarkan. So'ngra bandalarin sekin birma-bir jannatga, do'zaxga bo'lib solarkan. Eng qiyin azobi o'zingga o'zing itoat etmayin qolar ekansan. Bu kuni birovga o'tmaydi so'zing. Bolangni, onangni taniy olmassan. Savol-javob payti gapirsang yolg'on, tiling o'z-o'zidan so'zlarmish rostin. Azobdan tanang ham aylasa fig'on, shu kuni har a'zoing olarkan qasdin. Eng avval ustasin chorlarkan Alloh. Imorat qurganmas, qabr ustasi. Bularga hadyalar bo'larkan savob, qabr uchun qappaymaydi chunki kissasi. Jannatga yo'l olar ekan azobsiz. Bu dunyo rohatin bila olmagan. Bundaylarni ko'rganda jirkanib debmiz, aslida bularni Xudoyim urgan. Adashmang, o'rnak deb yuborgan bizga. Ko'ring, shukr qiling, siz unday emas. Shak keltirgan ekanmiz Xudoyimizga, bechora bo'lganga do'zaxdan bermas. Do'zaxda tilidan osib qo'yarmish. Xotinini nojo'ya taloq qo'yganni, uyidan barokatni uchirib yana nomahramni jonim deb quchib suyganni. Uyida er turib, er o'ynab yursa, undayin ayolni nimtalab qiyinar. Ko'chada shod bo'lib xoxolab kulsa, oxirat kunida chaqargan biylar. Omonatga xiyonat qilgan bandani ikki qo'lin ko'ksiga mixlab qo'yarkan. Sudxo'rlikda pulin shilsa hammani tuproq ham joy bermay rosa qiynarkan. Nafsining gapiga kirgan g'ofilni ilonlar o'ralib kutib turarkan. Farzandini boshqaga sotgan kofirni hatto do'zax kiritmay yuzin burarkan. G'iybat bozorining shaytonlariga u yerda yiringdan sharbat berarmish. Bozorning shallaqi battollariga chayonlar nishlarin kengroq kerarmish. Ayoliga gapi o'tmagan erni dayus deb tanasin boshsiz qilarmish. Soch kessa, tor kiysa, yalang'och yursa, ayolining gunohi erga bo'larmish. Ota-onasini xo'rlaganlarni havoda muallaq yoqib tashlarkan. Murg'ak qalb qizlarni zo'rlaganlarni ikkiga ajratib chopib tashlarkan. Bozorda tanasin sotgan ayolni ko'kragidan ilmaklab osib qo'yarkan. Qochib qololmaysan saqlay deb jonni, joning ham Allohning quli bo'larkan. Gapirsam azobi ko'p ekan buni. Shuning uchun iymonni butun qilaylik. Ey muslim, yodingizdan chiqarmang shuni. Savob qilib savollarga tayyor turaylik. Borganda jannatda bo'lsin o'rnimiz. U dunyo azobin ko'rmaylik aslo. Harakat qilsak biz bunga o'zimiz, Rabbim ham yuzini ko'rsatar illo. Endi jannatlarga beraman ta'rif. Shu jannat yo'lida ketamiz hali. Yaxshiyam bordi shu Qur'onu sharif. O'qisangiz yozib qo'yilgan bari.